Bu üzükni tanıysan bu değil. Bu Malvina hanımın üzüki. Bunu sen oğurlayapsan. Fransisko qo'riqning hamma yerini aqtirib chiqib. Oxirisining o'jirandan tepibdi. Bunun men bilan aloqasi yo'q. Qo'rqma Izora. Cho'chibmi ketma. Agar sen Malvinaga Tobiasni olib birim ko'nglimdan chiqarib aytgan, uning bilan to'y qilishni o'ylabmi baxmadim desam, seni üzükni o'g'irlabsanmi demayman. Jazog'imni tatmayman. Faqat Malvinaga Tobias bilan to'y qilish xiyolimga kirib baxmagan desam, hamma ish tugaydi. Biroq men üzük o'g'irlamagan tursam, qo'rqib ketma Izora. Bilaman sen üzükni o'g'irlig'icha nihoyat jiddiylasib ketding. Endi pushaymon qilyapsan. bu üzükning mening hujramdan chiqishi mumkin emas. Fransiskoning gapidan gumonlanyapsan. Buni sening hujrangdan shu tepib chiqdi. Leon Zubekzade. Manga ishining. Men azaldan bir narsa o'g'irlab baxmagan. Undaq ishni hargizmi qilmayman. Yana kelib Malvina xonimni. Naytimi bak hurmat qiladigan tursam. Qo'rqma Izora. Hargiz qo'rqma. Sen faqat Tobiasni unutsan. Uni yaxshi ko'maydiganligini Malvinaga desang. Burunqiga o'xshashlar yaxshi kun ko'raversan. Yaxshiroq o'ynab boq. Yaxshi ko'rgan odamimdan yuz o'ramayman. Men qarshi chiqmoqchimisan? Siz yolg'on aytyapsiz. Lekin men yolg'on aytib baxmagan. Bu yerda bir gap bor. Men hech qanday üzük o'g'irlamadim. Tobias bilan ko'rishtirmagandan ko'ra meni o'ltirib lebitding. Uni suyman. Hurmatlayman. Onundan ayrılgandan ko'ra o'lib tugashkinim yaxshiroq. Sen üləməysən Izora. Amma bu öydəki mələklərinin turmuşidək turmuşdan məhrum bulasan. Qorqumda oğurluq qılğan qulның qandaq cəzalandığanlığını əhdədigəndə görsən. Onda qısınız bulmaydı. Neymiş qılmaydı ki? Qoruq mening qullarımni qandaq cəzalaşını özəm bilimən. Biroq o günahsız, o hərgiz oğurluq qılmaydı. Bəlkim ilgir şundaqdı. Mən cimik qulğa oğurluq qısa, cəzalanmay qamaydıqanlığını köz tutub qoyma.
u endi xo'jayinda kerilib yuralamdi, bir ko'raylik chiqin. Sen zat ne bileni kılın Roza? Bu sakıga şunluğunu kasap demez mi? Gülmey çıktı. Leoncio, eğer onu cezalaşını derhal bir kalkımızsınız, bugünlük adamın kışığı gidin mi? Özünüzni besvelang Malvina. İzora günahsız, üzüğünü oğurlayan o emas, onun onda kılsın işenmeymi? Keçirin hanım, sizge gepim battı. Nemi gep? Günah men dedi. Qarab durup birisini köydürgüm kelmedi. Özükni men ağandım. Ep bop qo'rqib ketib, Ezoraning yattig'i tiqib qo'ygan. Buningda Ezoraning qo'li yo'q. Onu bağlanla. Men berip etip qo'yay, uni jazolimisin. Santa, ras sen ağamı? Bu geping rasmı? Ras, hanım. Nima uchun? Soati nima uchun? Sening nimaң kam? O'zim bilmayman. Bu ishni qilganim rost. Yegin kızım. Bir kapan bolsun yegin. Ko'zig'im ochmadi. Ay kızım, azroq bolsun yesangchi. Meni nima ishga qo'yib etdi? Bunu bilmayman. Hozir uni o'ylamay tamoq yegin kızım. Bu haqda keyin so'zlashamiz. Yaxshimisiz Malvina xonim? Yaxshimisiz? Mening Goletvadin yozgan xatim nemish sizga tegmagandi. Ondan meni tuyuqsiz o'lib ketibdi degan xabarni kim taqatqandi? Doktor Arsio, sizning kelganingizga intayin xushalman. Bu menga ayon. Siz marhum Ester xonimga o'xshash heliq qizni hörlik chiqarish orzusida. Siz Izoraning hörlik guvanamsini rost ko'rganmi? Guvanam aslida sizdimidi? Aslida menditi. Yana kelib uni men yizbagan. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Ujuringizga xushproq chassun deb bu gulni sizga olib kirib edim. Rahmat. Ko'nglingizni yerim qilmang. Men başlılı bu ishni sizning qilmaganligingizni bilgan. Enrikning taklifini qabul qilib, alaydan kelganingiz uchun sizga nima deb rahmat aytishimni bilmayapman. Bu mening qilishga tegishli ishim. Yolg'iz buning uchun emas. To'g'risini aytsam, Ester xonim uchun, ondan uning ishga oshmagan ishini ishga oshirish uchun keldim. Sizga ko'p rahmat. Sizni paytingizcha uzatib chiqay. Bo'ldi, paytimda roz oldida. Xo'sh, janob Enrik. Xo'shamisa. Pat-pat kelib turing. Malvina xonim. Ha? Siz u guvonomini izlashni vaqtni isrof qilganlik deb qaramamsiz. Bu nima deganingiz? Anglasam, graf mol dunyosini Leonsioning nomiga yerga beribdi. Shundoq. Undaqda, demak Izoramo eringizning mulki qatoriga o'tib ketibdi. Endi Izoraga hurlikni shu yoq beralaydi. To'g'ri aytdingiz. Leonsio bilan maslahatlashib baqay. Heliqi nasini o'g'rilgan o'g'rining kimligini uqib, bakma hayron qoldim. Mening demoqchi bo'lganim shundoq saptil, oq ko'ngil bir qiz o'g'rilikmi qilami? Keyin anglasam, o o'zi iqror qilibdi. Shundoq tursa, uningga ishonmay nima amalimiz? Nima dedingiz? Uzukni o'g'irlagan odam iqror qilibdimi? Daha anlamadingizmi? Ularning meni qo'yib etish menga ishongandan emasganda. Uni o'g'irla deb kimni o'ylagan? Bechora qiz. O qiz kimkan? Doim siz bilan birga yurgan eliq qizchi. Men bilan?
Öňe qara, özü çyraylyk, ojuruňyzga toly kirdigan kızçı. Santa. Dadangızning xetimi? Yo'q. Sizning dadangizning. Dadam nem dep sizga xat yozib berdi. Bu xatni menga emas, sizga yozibdi. Xatida barliq mol-mulkni sizning nomingizga yetkazilganligini yozibdi. Öz qo'l qo'ygan hujjatning ko'pisini qo'shib yotibdi. Nima? Mening xatimni echib o'qidingizmi? Açdım. Qandaq? Siz xata qilibdimanmi? Bilib qo'ying, bundaq qilishga huquqingiz yo'q. Ayolim ekansiz, meni hurmatlashingiz, menga bo'ysunishingiz kerak. Bundan keyin xatimni ochquchi bo'lmang. Fikringizga prinsip jihatdan qo'shilaman. Prinsip jihatdan deysiz-ku. Chunki hurmatlash o'zaro bo'lishi kerak. Doktor Arsioning menga yozgan xatini kim ochdi? Men sizning xatingizni ochgan bilan xatni o'qib bo'lib, har holda o'zingizga berdim. Demak, sizga qaraganda men sizning hurmatingizni qildim. Leonsio, mana endi uqdim. Siz faqat sizlar payt kelganda Izoraga hurlik guvohnamasi beralaydigansiz. Malvina, bu gaplar sizning og'zingizdan. To'g'ri aytdingiz. Bugundan tortib sizning ilgirki itoatman xotiningiz, siz poytaxtda ko'rgan dadisi akiltib, inisi voy hadam deb surgan ahmoq qiz, oldingizda ulligirak gap qilishqim petinolmaydigan ayol endi o'ldi. Uning o'rniga o'z huquqi uchun kurashga tayyor, haqiqatni qo'llaydigan bir ayol o'tdi. Endi ko'rib baqay, siz mening oldimda boshqalarga Izoraga hurlik bera oladigan qonuniy huquq menda yo'q deyalamsizkin. Qandaq? Bearam bu atamsiz. Siz meni cho'ng-cho'ng ishlarni qilolmaydi deb o'ylagan edingiz, xalqning xetini ochadigan ishni men qilolmam deb. Men qildim. Chunki ustozim menga shunday o'rgatdi, Leonsio. Sal xushxo'yroq bo'p, dadangizning xetini o'qing. Üzükni sen o'g'irlamading, Santa. Menga rostingni ayt. Nemishqa yolg'on aytdim? Sen mening tan jazosiga uchrashimdan qo'rqding. Üzükni men o'g'irlagan. Sen o'g'irlamading. Ko'zim qarab turibdi baqqina. Buni nemishqa so'raydigansa, rostingni ayt, Santa. Rost deysa, üzükni men o'g'irlamadim. Seni jazoga tatqilayotganini ko'rib qo'rqdim. Seni qutuldirg'ili hech amal qilolmay, oxirimiz sharni o'ylab topdim. Bu chorang bahmi xatarlik, Santa. Oxirgacha shu gapimda turma. Seni bag'zod jazolaydi. Shundaqmi qilam? Men qanday qilganligini ko'rmadingmi? Eng yaxshisi ikkimiz ayni ahvolni Malvina xonimga aytayli. Ikkimiz üzük o'g'irlamadik, Santa. Unda qilsak, ular seni yana jazolaydi. Üzük seni hujrangdan chiqqan tursa, sen jazolansang, menmi chidab tura olmayman. Qarabdi, u meni jazolayamaydi. O'zingga nimancha ishindigansan? Uning meni jazolag'isi bo'lsa, bu chaqqichi bog'lab qo'yib kaltaklabdi. Begzodi sana o'sh. Nima uchunligimi menga ma'lum. Uning burundala shunday o'yi batdi. Begzodi üzükni bana deb seni o'ziga bo'ysundirmoqchi. Bu deganing rost. Shundaqdim sendan ansirab turaman. Şoň sizden ötündiğinim Santan jazalamysınız. Üzükni onun ağalygyny bilemen, lekin o onun kıymetini bilmeydi. Şoňa onun gunahy anç eğir emas. Xotirjam bo'ling, Malvina. Xizmatkaringizni jazolamayman. Andan eningizmi mendan shuni o'tingan. Qarg'anda bag'ri yumshoqlik sizlarga o'rtaq kasal o'xshaydi. Rahmat sizga. Xudo o'zi rahmat qilsin. Ahras, enrik. Ne ketdi? Bugun tushdan uni zadil ko'mdim-ku. Sizga aytmadimmi? Mundaq gap. Enrik jiddiy bir ish bilan poytaxtga ketgan. U sizga o'zlari aytib qo'yishim topilgandi. Poytaxtga ketgan? Ha, dadam uni bir necha jiddiy hujjatga qo'l qo'yvasin deb chaqirtibdi ekan.
u degini quruq bana. İnirik örlük guvanamız degan bir nimni og'ildi damni iniq ketgan nima? Degininiz balkim to'g'ridir. Balkim emas, cho'qim. Örlük guvanamız bo'lmagan bo'lsa bunchalik ansirabim ketmaydi. Chunki dadam hozir mol mulk bilan qullarning egisi emas. U narsalar mening ixtiyorimga o'tdi. Agar örlük guvanamız bo'lib qolsa, u chaqda chataq. Qo'l qo'yilgan vaqt bo'yicha u hozir qonuniy kuchga ega. Navada o begimdin örlük guvanamızını ilib asqanda qilib. Amal qilib mudofaalanamiz. İnirikning guvanamini qo'riq olib kelishiga hargiz yo'l qo'ymaslik kerak. U ishni sen bo'yningga evamasliging kerakdi. Men qilgan yaxshiliging, men ishonganing uchun men sendan minnatdor. O'z singlim bo'lsa senchilik qila olmaydi. Bu gapni to'g'ri deding. Men seni o'z adamdek ko'raman. Tangri adil bo'ladiganlar bo'lsa, hayotingdagi eng cho'ng orzuying cho'qim amalga oshadi. Santa! Santa! Xanım seni kiyimlerimni retlab qo'ysin deb chaqiryotdi. Keyin paranglashamiz. Chapsan bo'l. Men Liansiyo Begzodi Santan kechirmasmikin deb ansirayotiman. Undaq qilmaydi. Buni xonim menga aytgan. Menga ziyonkashlik qilgan kimdi? Qizim, buni texi uqmadingmi? Men qanday uqay? Oshu ishchi yomon chaqchi, qari xotin bo'lmamdi. Rasbam etdi. Bartdi oğlum. Şundaq bir hörlük guvanamısı bartdi. Lekin onu yırtıp ettim. Men zadili tushunamadim, grab janobları. Onu men özüm yırtıp ettim Davut mengo. Hurmatsizlik bo'lsa-mu so'rab baqay. Nimishqa yirtib etdingiz? Onu seni özemi bilmey bir neçe hüjet bilen koşup qo'riqni olib keptimin. Mening to'y ishim to'g'riliq, Leonsiyo bilan arazlashib qoldik. Bu yangi gap emas, hamma odam bilib ketdi. Shunga uning qullarga hurlik berish endi menga hojatsiz. Menga Leonsiyoning dardimi yetib oshirdi. Ahvolning o'zgarganligidan xabaringiz yo'qdi. Nim bo'pti? Izora uchun hurlikning muhimligini sizmi bilasiz? O qiz to'y qildigan yoshga yetdi. Uni ozod qilib o'tishingiz kerak edi. Behme afsus. Endi onunla amalim yo'q. Nimishqa? Izora endi mening ilkimde emas. Barliq mal dunyoyimni Leonsiyoga o'tkazib berdim. Qo'riqdagi qullarni satsa, shu satalaydi. Uni ma'qul qilish arshga chiqmoqdimi qiyin, grab janoblari. Nima sababdan keyin o'g'lingiz Izoraga tishtirnig'icha o'sh. Uning Izorani ozod qilish mumkin emas. Izoraga tez yordam qilbardi Enrik. Men o'zimmi shu tapda o'tdi ko'yiglik. Hamma odamni baxtini topsa ekan deyman. Biroq hozir menda armon bor, darmon yo'q. Rastını ayt Izora. Tobias Begzodiga zodi nima ish bo'ldi? Buni nimishqa mendan so'raysiz? Men shundoq o'ylab qoldim. Aranglarda ma'lum munosabat bor qiladi. Sen dadangga ishonmamsa? Biz muhabbatlashdik dada. Tobias men bilan to'y qilmoqchi. Rahmat. Kechirgin dada. Janob Enrik, uyingizning sol tarafidagi do'xmushda bir qor paytum bor. Men shuning ichida darhol kelib men bilan ko'rishing. Sizga aytadigan xush xabar bor. Bu Izoraga munosabatli xabar. Men sirtqa bir chiqib kiray dada. Hozir tamoq vaqti bo'lib qoldi o'g'lim.
Ayal bo'lmayman. Hey. Hozirgi yoshlarga qilgan ishining tayini yo'q. Aldırıp düzügen, ulağa nime degilik? Karman xanımısız. Mening ismimni chaqirmang. Men sizga yordam bergili keldim. Almida ishkinglarning gapinglarni angladim. Men Izorani tanıyman. Siz qo'g'dimoqchi bo'lgan ishni men maqqani ish deb qarayman. Men Izora bilan qo'vriq tutunishgan. Uning bilan uzun paranglashanmadim, lekin bu uning favqulodda bir qiz ekanligini bilishimga yetarlikdi. Mening qulluq tizimini bekor qilishni yoqlaydigan nurg'un do'stlarim bor. Men bu qulluq tizimga qarshi. Bu qulluq tizimning uzunga bormaydiganligiga ishonaman. Bu to'liq nomuvofiq ish. Sizning aqlli ekanligingiz ko'rinib turibdi. Qulluq tizimiga qarshi ekansiz, biroq Izoraga o'xshashlarning eng asosli kishilik huquqidan bahramand bo'lishi, o'rlikka erishishi uchun shu kunni saqlaydigan bo'lsa, u kun nihoyat yiroqda, nihoyatmi yiroqda. Karman xonim, Izora saqlamaydi. siz Leonsionni tushunmaydigan o'xshaysiz. U Izoraga hargiz hurlik bermaydi. U hech nimani nazarga ilmasa, o'zining yengilganligiga oson tan beramdi. Uning Izorani ozod qilib o'tishi mutlaq mumkin emas. Izora allaqachon hurlikka chiqib bo'lgan. Siz ishki ahvolni toza bilmasangiz kerak, Karman xonim. Graf hurlik guvanamsa qo'l qo'ygan bilan poytaxt kelib uni yirtib o'tibdi. Shu gapga ishonamsiz? Menga o'zi shunday dedi. Almidaning xotirasi yaxshi emas. U guvanamini yirtayotgan deb menga bergandi. Siz yetayotganmi? Men shu chog'da Izorani o'zim yoqlamaydigan qulluq tizimining xilma-xil illatlarini o'ylab, uni yirtmagandim. Mana bu Almida qo'l qo'ygan yilqi guvanami. Qonunga butunlay uyg'un. Izorani o'rlik chiqib bo'ldi deganim shu. Endi u o'z turmushini o'rlashtira oladi. Men sizga nima deb rahmat aytishimni, o'zimning, hadamning, do'piyasining minnatdorligini qanday ifodalashni bilmayapman. Siz nihoyat cho'ng ish qildingiz juma. Sizga bir talabim bor. Qani aytavering. Bu ishni Almida bilib qolmasin. Bo'lmasa men baloga qolaman. Qandaq bo'ldi? Joy meni ishga odam bilan daryo tarafga o'rlashtirdim. Santos cho'ng yo'lning o'ng tarafidagi to'saqning kayniga mekundi. Sandoval chig'ir yo'l bo'yidagi tugimanning kayniga o'rlashdi. Buning har ikkisi o'ta yo'l. O'ddiga ilib ayta olmaymanki, har qanday harvo bizning nazarimizdan saqit bo'lolmaydi. Yaraysan, Fransisko. Qaltis o'rinlashtiribsan. Mana ala, puxadan chiqishla. Buni elishqa haqlisan. Dadamni bunchalik bo'lib ketadi deb o'ylamabdi ekanman. Siz bu ishni nima shuncha mehmonning oldida deb shursiz? Shunda qilsam, boshqalarning mazoq qilg'uskasi oldimda mazoq qildigan bo'ladi. Siz boshqalar meni mazoq qiladi deb o'ylamsiz? Endi ular men qanday qaraydi? His qilishimcha, siz bu ishni ing'aroq etsam, dadangizning to'y qilishini bekmi yomon ish deb qarayapsiz. Men u qizni pul uchun to'y qilyapti degan gapga ishonmayman. Pul demdi demamdi, buni men bilan nima aloqasi? Opamning ko'z yumilg'iniga bir necha kun bo'lmaylar. Hamma odamning og'ziga chiqsa, oilamizning yuz to'kilmamdi. Leonsio, bu to'yga mundaq qarashingiz opangizga bo'lgan hurmatdimi yoki yar birodarlaringizning ushaq gaplaridan qo'rqqanligingizdanmi? Men bu to'ydan bezor. Chunki bu hammamiz qilgan haqorat. Oilamizning nomini bulg'ash. Rostli shundaqmidi? Malvina. Sizning dadamga mundaq chapan yepishingizga
Bağan sir taqat qılamayotman. Men odam Leonsiyo. Men turmushni boshqalarning ushaq gap so'zlari bilan emas, asli mohiyati bilan tushunishni xohlayman. Har qanday odam boshqalarning turmushiga aralashmasligi kerak. Leonsiyo, men opingizni intayin hurmatlayman. Intayin qadrlayman. Nayt yaxshi ko'raman. Lekin shuni aytmay turolmayman. Ular ko'ngildagidek xotinlardan emasdi. Ota-onamning turmushda o'g'irliqni yer berdi ishga nima haqingiz bor? Men yer berdimidim. Ko'z oldimizda bo'lib o'tgan ishlarni tushuntiryapman. Ular baxtli xotinlardan emasdi. Bu nuqta sizga ayon, meningcha. Bir odamning tunji turmushi ko'ngildagidek bo'lmasa, qonun doirasi ichida ikkinchi qatim to'y qilishga tamamen haqliq. Dadangizning bu ishi odatdagi kishilik qoidaga uyg'un. Men u yoqning orzusiga hurmat qilaman. To'xta! Bu bizning xo'jayinning buyrug'i. Joymi, paytundiklarni yag tusha. Paytunkasi beqatga. Paytundiklar yag tushsin joymi. Chapsa bo'l. Menga bu yoqqa. Paytunda bir odam yo'q ekan. Qandaqlaqcha odam bo'lmaydi. Necha kundan beri saqlayotganimiz mushu paytunda bo'lsa. Paytunda yuk taqla turdi. Bu o'limtikni bu yoqqa kelinglar. Paytundagi odam nakatdi, ayta. Janobi Enrik nakatdi. Carapinha branca, gandola de renda caindo na